Aka bunu ko'rsatmang, buni oxirida ko'rsatamiz. Nimagaki hamma qiziqayotgan aksiyana shu mashinaga bitta 5 ni pulni beramiz deb aksiyaga. Shurbek aka bitta gapim bor-da. Shu o'qiyapman. O'zim mazza qilaman kommentariyalarni o'qib. Bu bola ham rosa qiynaldi shu Xitoyni o'tmaydigan mashinasini o'tkazaman deb deganlar bor. Shunaqa bitta fakt aytay, birovga aytmagan faktim. Xitoyni o'tmagan mashinasi bir oyda 120 ta sotildi. Hozir shu mashinadan biz aksiya e'lon qilganmiz. Hali blogerlarni chaqirib reklama qilmaganmiz. 4 kun bo'ldi. Sentyabr oyiga keladigan partiyamizga to'lov boshlanganiga 4 kun mobaynida 300 ta mashinaga to'lov oldik. Mashinalarimizga soni cheklangan. Lekin harakat qilsinlar, kimda kim shu mashinani olish niyatlari bo'lsa, biz yo'llarni tushuntiramiz. Aytganimdek, bitta yangi Matiz'ning puli. Sikitga bo'lyapti, bu ham временный. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz Toshkent shahridan China Motors kompaniyasidan bo'lib o'tadi. Aziz obunachilar, bugun zo'r yangiliklar bo'ldi. Mana shu orqamda turgan Chakman yuk avtomashinasini, o'sh bitta Matiz avtomashinasini pulini ekonom qilib skidka qilishlaringiz mumkin. Avtomashinaga skidka e'lon qilingan 1 avgust sanasidan to 20 avgust sanasigacha 2022 yil. Ko'pchilik so'rashyapti, o'sh arzon qilinmaydimi mashinalar deb. Mana sizlar arzon qilindi avtomashinalar 20 kun ichida sizlarga chegirma e'lon qilingan. Ulguringlar, mashinalar soni cheklangan. Barcha turdagisidan bor avtomashinalarimizga 100% gaz o'rnatsa bo'ladi. Muammosiz. Ko'pchilik aytishdi, bu mashinalar Javzoga, Saratonga issiqdan o'tib biladimi, yo'qmi gaz qo'yilgandan deb. Mana xudoga shukur, bugun 30-iyul, sanasi 2022-yil. Biz chiqarib borayotgan, reklama qilib borayotgan avtomashinalar birontasi parod qilgani yo'q. Issiqda qizigani yo'q. Issiq suv saratonda hammalaringiz guvohi bo'ldingizlar, qanaqangi issiqlar bo'ldi. Xudoga shukur, hammasi yo'lga yurdi. Mashinalar uje sinovdan o'tdi, bemalol, muammosiz. Ehtiyot qismlari bor. China Motors kompaniyasining ofisiga kelsangizlar, shu alohida magazini bor, ehtiyot qismlar bilan shug'ullanadi. Bu yerga bo'lmagan ehtiyot qismlarni sizlarga zakaz orqali Xitoydan yetkazib beriladi. Mana shunaqangi ma'lumotni sizlarga aytib o'tmoqchiman. Chakman yuk avtomashinasi hamda FAF yuk avtomashinalariga 1 avgustdan to 20 avgust sanasigacha chegirma e'lon qilingan. Bitta Matiz avtomashinasini pulini ekonom qilishlaringiz mumkin aziz yurtdoshlar. Shu narsani yoritish uchun men bugun Toshkent shahriga keldim. Videoni yetarlicha qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Video yoqsa like tugmasi hamda podpisasi tugmasini bosishni unutmanglar. Musofir yurtdan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Barcha turdagi avtomashinani o'sh ketirib qo'yilgan, bu yerga bo'lmaganini yetkazib beriladi to'lov asosida. O'sh kelib ko'rishingiz mumkin. Adresini tushuntirib o'taman. Adres Toshkent shahar Sergeli tumani, o'sh Bobur mahallasi. O'sh mana bu mana Mustang zapravkasini yon tomoniga turibdi mashinalar. Bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin, mashinani haydab ham ko'rishlaringiz mumkin. Mashinalar xudoga shukur, Alloh yuzimiz yorug' qildi, mashinalar sinovdan o'tdi. 1 yil issiq suvga ham, sovuq suvga ham, hammasiga qishga ham, yozga ham mashinalar yuridi. Umuman kamchiligi bo'lgani yo'q. Bemalol ko'ngil to'q qilib xarid qilishlaringiz mumkin. Qani, videoga marhamat, videoni bittadan like tugmasini bosgan holatda video kelgusi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun podpisada tugmasini bosishni unutmanglar. Videomizga xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Qani, videoga marhamat. Mana aziz obunachilar, Chakman avtomashinamiz egalariga topshirilyapti, avtomashina Xorazmga ketyapti. Assalomu alaykum, China Motors sotuvchilari. Mana bugun biz navbatdagi Chakman F3000 mashinalarimizni o'z egalariga topshiryapmiz. Mashinamiz egasi Xorazmdan Qombul akamiz hisoblanadilar. Qombul akamizni ukalariga o'zlariga nechtadan mashina sotganmiz. Mana bugun navbatdagi mashinani topshiryapmiz. Assalomu alaykum Qombul akam. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Taassurotlar qanday? Oldin bo'lgan mashinangiz qanday chiqdi? Bunisi qanday? Normal yonmasi bo'l. Usamiz aka, yaxshi o'tirgan.
Bizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga har doimda sifatli texnikalar olib kelishda davom etamiz. Sog' bo'linglar. Mayli, rahmat. Assalomu alaykum. China Motors kanali kuzatuvchilari, Bek Buxoro kanali kuzatuvchilari. Mana bugun biz yana Toshkentdamiz. O'tkirbek akam kelganlar, bizlar bir yangiliklarni bir eshitib, nimalarga yetkazish maqsadida bugun bitta-bitta texnikalarni O'tkir aka bilan ko'rib o'tamiz. O'tkir aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamay yuribsizlarmi? Yaxshimi? Charchamay yuribsizlarmi? Aksiyalar bo'libdi, eshitdik. Oxirida aka. Oxirida aytamiz, hozir xudo xolasa bugun bizani kuzatib boradigan insonlarga juda ham bir yaxshi bir yangiliklarimiz bor. Oxirida hammasini ko'rsatib o'tamiz. Hozir bizdan ko'pchilik insonlarimiz so'rayapti, 10 tonnalik samosvallarni boshqa bir firmani 10 tonnalik samosvallar bilan nima farqi bor? Nimaga sizlarga 10 million, 20 million qimmat deyotgan insonlar bor aka. Shu uchun o'z bitta-bitta farqini sanab o'taylik. Oldin bu narsaga katta e'tibor bermaganmiz, odamlar noto'g'ri tushunishyapti-da. Shu uchun hozir imminno o'sha 10 tonnalik samosvallarimiz uchun Sarosiyodan kelgan mijozlarimizdan bor. O'zlari borib boshqa firmani texnikasi bilan bizani firmani texnikalarini solishtirishyapti. Endi misol hamma o'z texnikasini o'zi biladi, hamma o'z texnikasini o'zi maqtaydi deydigan insonlar ham bor. Mayli, bitta-bitta farqni sanab o'tamiz aka, xudo xolasa bugun bir yaxshi chiroyli video qilamiz. Aziz obunachilar, shu kunning o'ziga ikkinchi avtomashinani egalariga topshiryapmiz. Mahmud aka, assalomu alaykum. Yana bir marta kanalimizni kuzatayotganingizlar, mana bugun Shakman 3000 Bartovlarni o'zingizlarga topshiryapmiz. Xo'sh, navbatdagi mashinamiz Qushon qarab yo'l oladi. Assalomu alaykum, o'zi yaxshimisiz? Charchamaganingizmi? Boshlanib ko'rib oldingiz, taassurotlar qanday? Nima takliflaringiz bor? Xo'sh, kompaniyada bir ma'lumotlar berib o'tsangiz, sizga qanday xizmat ko'rsatish qanday bo'ldi? Xizmat ko'rsatish zo'r bo'ldi, rahmat. Chiqarib chiqaramiz. Oshgansizlar uchun bir soatda atamga boshlab ketdi. Bu 10 tonnalik samosvalimiz. Xo'sh, oxirgi partiyalarimiz qolgan. Nimagaki bularga ligota muddati yopilgani uchun biz hozir bu kecha kunduzda bu texnikalardan olib kelmayapmiz. Oxirgi 4 ta mashinamiz qolgan. Mashinamiz sifati juda ham yuqori. Motori ot kuchi Euro 3 motor hisoblanadi. Ot kuchi 160 ot kuchi. Sol boshqa firmaga kelayotgan mashinalarni ko'pchiligida 140 kishilik 10 tonnalik samosvallarimiz bor. Keyin aka, mashinani salon qismida ham farqlari bor, o'zgarishlari bor. Nima bo'ladigan bo'lsa, bemalol salon qismini ham o'zingiz ko'rsatib o'tasiz. Yana bir farq qiladigan tomonni bir sanab o'tmoqchi edim aka, agar iloji bo'lsa. Balon, balonni ko'rib o'tiribsa, balonimiz tutsasi 10 tonnalik. Bemalol misol og'ir ishlarga ham mo'ljallangan mashinamiz. Xo'sh, og'ir yuklarga mo'ljallangan ikki karyerni hisoblanadi. Bizdan misol olgan mijozlarimiz bor. Hozir shu kecha kunduzda karyerlarda ishlatib yuribdi, xarakteristikasini so'rayapmiz. Bemalol balotali joydan chiqib harakatlanib biladi deydi. Muammosiz. Bu stupitsa 10 ta bo'lgani misol ana shu karyerlik joylarga juda ham qulay. 8 talik misol hozir 170 ot kuchi 8 taliklar bor. Narxi bizani mashinalardan arzon turadi. Odamlarga shuni farqini aytmoqchiman. 8 talik bilan 10 talik stupitsani farqi bor. Aha. I balonlarda ham farqi bor. Stupitsani o'zini qalinligida ham farqi bor. 10 talik endi ham qalin bo'ladi, ham mustahkam. Xuddi shunday. Mashinamiz juda ham sifatli ishlab chiqarilgan aka. Motor qismi aytib o'tdik, Euro 3 at interkuleri bor. Mashinani ramalari ham usilini holatda. Xo'sh, yana bir ustun tomonimiz bor aka, kuzovni sifatiga. Misol boshqa firmani mashinalari endi odamlar o'ylashi mumkin, nimaga bu faqat boshqa firma deydi deb. Bizaga mijozlar chiqishyapti, nimaga sizlarning narxlaringiz farq qiladi boshqa odamlar nimasi bilan degan uchun, shu uchun aytib o'tyapmiz. Buni kuzovni balandligi ham balandroq hisoblanadi. Bizaniki misol 1.20 balandligi, kuzovni balandligi. Keyin orasida ham bunaqa stoykasi bor. Nimaga bu stoyka kerak? Bu stoyka og'ir yuk bosgandan keyin ochilib ketmasligi uchun. Qorin bermaydi. Xuddi shunday aka. Misol nimalarni ayrim firmalarning texnikasi splashniy hisoblanadi. Og'ir misol 5000 ta yo 1000 ta misol endi 10000 ta emas, 5000 ta yo 4000 ta g'ish bosganda 2 ta 3 ta joyga nima qilgandan keyin ana bunaqa joylari tez ishdan chiqadi aka. Ha.
Resorlarımız pastdan tepe geçe bir kıl kalınlıkta iyi. İki kıl nama da linyada kılıp koyulgen. Past iyi. Yukarı linya. Moşinamızın sıfatı gibi kapsız bölüşü mümkün olmaz. Benim olur görüşürler. Hoş. Moşina rul hidralika tormoz. Vaz düştü. Skorusumuz 8 talik. Pavişeni panjeni. Benim olur olarak pastanım olur. Ne kursat bütün kanday. Resorları kanday. Ramaları kanday. Kenara bu numara işlerdi. Strümenkaları kanday koyulgen. Kanday bakuatma. Ama sizden olur görüşürüz. Bir çizim ki. Xo'sh, aka mashinani salon qismiga keladigan bo'lsak, bemalol ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Birinchi navbatda chiroyli panel qo'yilgan mashinada. Panelimiz juda ham chiroyli. Oldingi texnikalarga umuman o'xshamaydi. Rulimiz gidravlika. Xo'sh. Tormoz qismi vazdushni aytib o'tdik. Lavaboylarimiz abagrev qilingan aka. Ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Lavaboylar qishda muzlamaydi. Konditsioner bilan jihozlangan. Skorusimiz 8 talik. 8 ta bosqich. Ha. Pavişeni, panijeni. Xo'sh. Salon da misol shofir o'tiradigan o'rindig'i bir alohida dizaynda tikilgan aka. Ikki xoja bo'lib keladi. Mashinaning spalnisi ham bor. Oldin kelgan samosvallarimizda ko'taradigan bir ruchkasi oddiy edi-da samosvalni ko'taradigan. Buni bir ko'rsatib o'ting aka, bu boshqacha kelgan. Sifati ham juda ham yuqori bir chiroyli usulda dizaynda. Sol oldin ruchliklarimiz shunaqa qo'yilardi. Endi o'sha samosval ko'taradigan nima ham xuddi shunday chiroyli qilib qo'ygan aka. Ana bu ruchnikimiz. Bittasi ruchnik, bittasi samosvalni og'daradigan. Xuddi shuni. Mashinani hamma ključlari bor, dam krati bor, mashinani o'zi bilan keladigan hamma komplektlari bor aka. Ko'pga qo'yadigan stakanlargacha bor. Bitta narsa aka, xullas aytib o'tishimiz kerak. Misol kim niyat qilgan bo'lsa, shu mashinadan olishga harakat qilsin. Ha. 4 ta qolgan konditsioner bor, luklari bor. Shunda 4 dona qolgan tamom bundan. Boshqa kelmaydi. Boshqa keltirilmaydi. Yo'q. Nima? Spalnisiga fortichkalar qo'yilgan, fortichkalar ham bemalol ochilib yopiladi aka. Ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Mana shu hova. Shu internetlik samosval yuk avtomashina bu. Ba'zi obunachilar. Bu shaka bu narx necha pul endi? Aytamizmi yo? Aytamiz. Aytmasak ham yaxshi bo'lardi. Mayli, ko'pchilik so'rashadi, narxini aytmadingiz-da oldingi videoga narxini aytmadingiz-da deb aytishdi, kommentariya qoldirishdi. So'kkanlar nima aytyapsiz? Ha, kommentariyaga negativ bo'lgan, negativ bo'lgan, nima deymiz? Boshlarimiz omon bo'lsin. Shunday, shunday, shunaqa insonlar ko'paysin. Biz o'zimizda ishlaymiz. Har xil gaplar o'tishyapti. Xo'sh, aka, buni narxini aytaman. Buni narxi bo'ladigan narxi 390 million. 390 million. Ha. Aka, bizada sifat doim e'tibor beriladi sifatga. China Motors kompaniyasi buni qaytib-qaytib aytib kelyapmiz. Bemalol kesinlar, ko'rsinlar, solishtirsinlar, qayerni qaniqa ustun tomoni bor, bemalol sanab beramiz. Bizada xodimlarimiz bor. Imino shu mijozlar bilan ishlaydigan xodimlar bor. Bemalol ko'rsatib, farqini tushuntirib beramiz. Keyin bizda yana bitta narsa bor, ochiq-oydin aytish kerak. Bizda mashina sotgandan keyin ishim bitta emas. Bizda servis bo'limi bor, bemalol aloqaga chiqib, mashinaning nima kamchiligi bo'lsa, biz qo'ldan kelgancha yordamni qilamiz. Bizda tomondan bo'lgan kamchiliklarni o'zimiz bartaraf qilamiz. Ehtiyot qismlardan keltirib beriladimi, zapchaslardan? O'zimizda zapchas magazin bor. Hozir xudo xolasa bir telefon qilsalar, nomerlarini beramiz, gaplashib ko'radilar. O'zimizda bor zapchaslarni shu yerdan, agar bo'lmaydigan zapchaslar bo'lsa, bemalol zakaz qilib olib keltirib beramiz. Aka, buni ko'rsatmang, buni oxirida ko'rsatamiz. Nimagaki hamma qiziqayotgan aksiyana shu mashinaga bitta 5 ni pulni beramiz deb aksiyaga aka. 5 ni pulni beramiz. Shunda, shunda. Xo'sh, vodovoz aka. Xo'sh, aka, vodovozlarimiz hozir O'zbekistonda 5 kublik va 10 kublik vodovozlarimiz bor, lekin 5 kublik vodovoz o'z egalariga topshirilyapti. 10 kublik vodovozlarimiz bor. Bu vodovozlarimiz bir suv toshish uchun mo'ljallanmagan. Obodonlashtirish nimalari bo'lsa, bemalol sizga aloqaga chiqsa, biz tushuntirib beramiz.
Maşina her xil old tomondan, arka tomondan nasadkalari bor. Nimaga? Bemalol o'rmon xo'jaligi bo'lsa yo boshqa bir bog'i bor insonlar bu mashinadan olsa bo'ladi. Mashinaning shunaqa xususiyatlari bor. 6 metr, 10 metrgacha bemalol suv sepsa bo'ladi. Yon tomondan yo'lni yuvsa bo'ladi. Suv toshsa bo'ladi. Juda ham ko'p funksiyalari bor mashinaning. Yana suporti ham bo'ladi. O'zini shunaqa xususiyati bor nasosi. Ham suvni tortadi, ham olib tashab beradi. Muammo emas bu narsa. Bu mashinamiz Euro 5 standartiga javob beradi. Euro 3 emas. Yoqilg'isi. Yoqilg'isi dizel, zavodskoy, bunga ham intrikuler degan narsalari bor. Oldingi texnikalardan bu texnikalarimiz ham ko'pgina qulayliklar bilan kelgan. Hozir misol salon qismini bafurcha ko'rsatib o'tamiz. Mashinaning sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bemalol bizga aloqaga chiqsalar, biz qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tamiz. Ko'rsatamiz bir atrofini. Bemalol aka. Qo'sh. Bu aka akkumulyator, ikkita nima qo'yilgan? 12talik, 24ta bo'ladi. Xo'sh, bu nasos tortadigan ham otib beradigan nasosimiz ana shu yerda joylashgan aka. Bemalol maqsadingiz bo'ladi. Hamma narsasi bor ana bu nima? Nima deydiz? Kaksif shilanglari hamma joyi shuning ichida joylashgan. Ikki tomonida ham bor. Bemalol misol mashina olayotgan paytlari ko'rsatib, nimalari bor ko'rsatib beramiz. Mashinamiz aka bu aytayapman-ku, har tomonlama qulay. Ana devorligigacha. Ana bu daraxtlarning yuvishiga moslangan bemalol misol nima qilib nasadkasini 6 metrdan 12 metrgacha otib beradi. Ha. Bemalol videolari bor, ko'rsatib ham tashab ham berib bilamiz. Bu nasadkalar yon tomonni yuvadigan, bu past tomonni yuvadigan nasadkalar. Mashinamiz, bu mashinamiz 5 kubligi hisoblanadi, 5 kublik. Xo'sh, buni 10 kubligi ham kelyapti. Yaqinda Shakman brendiga, bu havo brendi. Shakman brendini 15 kubligi ham kirib kelyapti. Yoqilg'i pak. Akamni ham ko'rsating ana shu Sarosiyadan kelgan. Iminoy Bek Buxoro kanalini ko'rib, shu 10 tonalik samosvaldan olish niyatdalar. Ertalabdan beri shu yerda endi aytayaptilar, men Bek Buxoroni ko'rib kelganman dedilar. Aka, ismingiz kim? Surxondaryo viloyati Sarosiyadan. Surxondaryo viloyati Sarosiyo tumanidan akamiz kelganlar, ismi Dobunachi. Aha. Mana o'zi ko'rishdik kishilar akamiz bilan. Xudo taolosi degan aka. Nasib aka, niyatingiz qanday edi-ku? Ilovi makaniyatingizga yeting. Biz ham sizga sifatli mashinalar yetkazib beraylik. Siz adashmasam ertalabdan beri 2-3 ta joyni ko'rdingiz-a, samosvalni. Bizani mashinamizni oddiy bir misol shofyor bo'lib turib, nima farqi bor ekan, bir aytib berib bilasizmi, boshqa firma mashinalari bilan nima farqi bor ekan aka? Sizga sharoitda qulayliklari ko'p. Aha. Kerakli qulayliklari ham ko'p. Boksimasdan kuş abrotdan hamma tomonimizga maqbul. Bo'ldi aka, xudo olish niyatda kelganmiz. Aka, ilovimga tegishing aka. Mashinani. Shu oldingizga xudo xolasa Bek Buxoroga aytamiz, biz somga qilib tashaymiz. O'zlar nimalarga qo'yadilar, ana bizani obunachi China Motors kompaniyasidan mashina oldik. Nasib, nasib. Mana mashinamizni ko'rsatishga davom etamiz. Yoqilg'i bak aka. Ha. Bu yoqilg'i paketi. Buni nima deydi? Bu AdBlue. Mashina solinadi, o'sha aytganmiz, zaharli moddalar chiqarmasligi uchun mashinada rasxodni kamaytirib berish uchun. Bu antifriz. Yo'q. Mirjahon, mashinalarni juda ko'rsatib o'tamiz-da. Konditsioner bor avtomashinada. Multirul qo'yilgan bunga aka. Yon tomonda derazani ko'tarib tushiradigan nimalari ham qo'yilgan. Aka, knopka dediz yana keyin nega tushla yozadi? Aka, knopka deyman, knopka deyman. Knopka deyman. Aka, buni narxi aytamizmi? Bunisini ham aytamiz. 300.500 aka buni narxi. 300.000 dollar, 300.500 dollar. Xuddi shunday. Agar olish niyati bo'lsa harakat qilsinlar. Hozir sezon, misol ko'pchilik insonlarimiz so'raydi, vodovoz olsam ish qanday bo'ladi? Endi vodovozni ochib qo'ydim. Vodovoz haydab yurgan insonlar bor. Ularning o'z mijozlari bor. Harakat qilsalar
su misol kan bögan joylarga ishlatsa bemalol bo'ladi aka. Bu hayot manbai. Shunday, shunday aka. Aka, bu keyingi avtomashinamiz. Bu avtovishka. Avtovishka mana. Shu kecha kunduzda eng talab ko'p bo'layotgan mashina shu. Bu 18 metrligi, hozir yo'lda 21 metrligi, 27 metrlik mashinalarimiz kirib kelyapti. 27 metrlik. Xudo xolasa, bularni o'z egalari bor egalariga topshirish arafasidamiz. Mayli endi bir reklama qilib qo'yamiz. Misol chetda pul ishlab kelib, yo o'zimizda misol puli bor insonlar nima ishga ishlatsam bo'ladi? Nimalar qanaqa texnika olsam bo'ladi degan savol beradilar. Men hozir shu kecha kunduzda 100% aytamanki, aka avtovishka oling. Nimagaki hozir O'zbekistonda hamma uyda, misol ko'p qavatli uylarda nima qo'yilyapti? Konditsioner qo'yilyapti. Yo misol daraxtlarni kesish, yana bu talabalarga kamera qo'yish, yo boshqa ishlar. Ko'pchilik misol svet tashkilotlari bor-ku, shaharni o'rnatgan tashkilotlar bor. Shunaqa tashkilotlarga bu juda ham kerakli mashina hisoblanadi. Keyin aka bunga e'tibor berganingiz bo'lib, bunga konkurent kam. Yo'q. Konkurent bizadan boshqa hali firma olib kirgani yo'q bu texnika. Tushundim. Yo, bu to'la oldim. Xaridor bu joy bo'lsa. Shunday, shunday. Sol palonchani avtovishkasi bor, mani ishimni olla deyish yo'q-da o'zi. Chunki kamda bunda, cheriz chuk kam. Shunday, shunday aka. Cheriz chuk kam. To'g'ri ish topish bo'lmayman. Xuddi shunday. Bo'lmadi deganiga ikkita elektrosvet bilan borib gaplashilsa, tamom. Hozir biz ochiq oydin aytadigan bo'lsak, bundan oldin ikkita mushta olib kirdik. Toshkent shahriga hammasi ishlayapti. Har kun shu yo'limiz bir ko'zimiz tushadi endi. Har kim ham o'zining sohasi bo'lgan ishga qaraydi-da, misol biz ham shu yo'lga borayotgan paytda obязательно mashinamizni ko'ramiz. Ish bularga muammo emas. Misol shu sohada ishlaydigan insonlar bizga kelyapti, buyurtma qilyapti, men 27 metrlik olmoqchiman. Kel. Xuddi shu narsani lift varianti. Hozir qurilishda bo'lyapti. Misol uyga stror material olib chiqish kerak. Liftlar bor, shunaqa liftlar chiqqan liftlar ham olib kelyapmiz. Agar misol aloqaga chiqsa, bu haqida bafurcha ma'lumot beramiz. Ko'rsatib o'tamiz aka. Bu mashinamizni ko'rsatib o'ting. Bemalol yoqilg'i talabga Euro 5 standarti ko'tarish balandligi 18 metr. Bu 18 metrlik. Hozir yo'lda kelayotgan 21 metrlik bor, 27 metrligi bor. Endi buyurtma qilsalar, buyurtmaga asosan xohlagan metrdagi texnikalarni yetkazib beramiz. Narxini aytamiz buni. Xo'sh, aytamiz aka, bu mashinamizning narxi 57300. Telefon qilsalar yana tushuntirib, bafurcha nimalar beramiz. Shunday. O'tkirbek aka, bitta gapim bor-da. Shu o'qiyapman. O'zim mazza qilaman kommentariyalarni o'qib. Bu bola ham rosa qiynaldi, shu Xitoyni o'tmaydigan mashinasini o'tkazaman deb deganlar bor. Shunaqa bitta fakt aytay, birovga aytmagan faktim. Xitoyni o'tmagan mashinasi bir oyda 120 ta sotildi. Hozir shu mashinadan biz aksiya e'lon qilganmiz. Hali blogerlarni chaqirib reklama qilmaganmiz. 4 kun bo'ldi. Sentyabr oyiga keladigan partiyamizga to'lov boshlanganiga 4 kun mobaynida 300 ta mashinaga to'lov oldik. Mashinalarimiz aka soni cheklangan. Sonini aytmaymiz, lekin harakat qilsinlar. Bu misol bu mashinamizga hozir e'lon qilingan. Bu mashinalarimiz soni kam aka. To'lov qilgan, ulgurgan odam bitta narxini aytmayman mashinani. Telefon qilsinlar, qiziqadilar baribir. Telefon qilsinlar, ochiq oydin aytaman. Bu mashinani puliga, misol skitkasiga ochiq kecha kunduzda sotilayotgan narxi 45500 bo'ladigan bo'lsa, bu skitkasiga bitta best oladilar. Arroq skitkasiga bitta Matiz best oladilar. Matiz Prastoydan bitta yangisini oladilar. Imminno Shakman mashinamizga, Fav mashinamiz ham bor, avtofurgonlar ularga ham skitka e'lon qilingan. Bemalol telefon qilsalar, bafurcha ma'lumotlar beramiz. Nima ustun tomoni bor bu mashinalarni? Biz 100 martalab aytganmiz aka, ochiq oydinda. Ochiq oydin aka. Lekin shunaqa holatlar bo'lyapti, ayrim payt odam bir nes qilib ketadi. Men buni reklama qilayotganim sababi odamlarimiz tushunsin. Hozir yangi qonunlar chiqyapti. Misol yangi qonun bo'yicha hamma bularga tarozi qo'yilsin deyapti. 5 tonnalik, 10 tonnalik misol texnikalar o'rnini bula oladi. Misol hamma shoferlarimiz tonnasiga qarab pul oladi. I uzoq masofadagi qatnaydigan shoferlarga 5 tonnalik, 10 tonnalik mashinalar to'g'ri kelmaydi.
Açık oydu. Bemalol aka bir moşinani ko'rsatib o'ting. Gaz o'rnatsa bo'ladi. Aka, bir oy ichida 120 ta moshina topshirdik. 120 ta moshinani hammasiga gaz tushgan. Hali birorta mijozimiz tomonidan misol gaz borasida biror muammo chiqqan joyi yo'q. Hozir misol video oldik-ku, akam oldilar. Moshina topshirgan akamiz. O'sha kishining ukalari bilan Xorazmlik akamiz u kishi bizlarni o'zimizga 5 ta, 6 ta mijoz yetkazdi. Nima qilib berdilar? O'sha akamizni moshinalarini biz o'zlarini ham moshinalarini berdik. Hali birorta bir kamchilik chiqqan joyi yo'q. Har kun bizaga telefon qilib rahmat aytib, bizaga yana moshinalar beryapti. Yana aka. Ismlarini ham bir aytib o'tay, rahmat ham aytib qo'yaylik. Xo'sh. Xorazmdan Isroil aka degan odam borlar, shu akamiz. O'sha ul bizlar bilan bir biror foydaga ishlayotgan joyi yo'q, lekin odamlarga bir yaxshilik ulash maqsadida bizani taklif qilib bizani moshinalarimizni xarakteristikasini bilgani uchun bizaga nima qilyapti. Rahmat o'sha insonga. Aka, o'zi qarang-da. Ko'pchilik aytdi, moshina dedi, javzoga dedi, issiqqa chidamaydi, gaz dedi, nima bo'lmaydi. Javzoni issiqdan o'tdik. Issiqdan o'tdik aka. 30-iyul. 30-iyul sanasi 2022-yil. Shunday. Sizlar ham aytib o'tdik, 30-iyul 2022-yil aka. 30-iyul. Xuddi shunday aka. Javzo aytdi, moshinalar yuribdi. Ana bu hech kim ko'pchilik aytganida aka, menga o'zimga ham aytaydilar. Aziz issiqqa bu moshina chida biladimi, motori eriydimi, issiqqa gazga deydi. Mana bu ko'pchilik moshina hammasi bir hisobda hammasi undan nima bo'lgani yo'q, ha? Kamchilik bo'lgani yo'q. Yo'q. O'sha moshina sinovdan o'tdimi? 100% o'tdi aka. Sinovdan. Men sizga aytyapman, 4 kun bo'ldi. 4 kun mobaynida biz hali blogercha qilib aksiyani e'lon qilgan joyimiz yo'q. O'zimizni misol YouTube kanalimizda qo'ygan xodimlarimiz bor, haq qo'yishdi. 4 kun ichida 30 ta moshinaga to'lov oldik aka. Buni ishonch bilan aytaman. Keyin ha. Blogerlardan Bek Buxoro kelib birinchi chiqardi. Bek Buxoro afsonati vikalasini chaqirganmiz. Xudo xolasa videolaringiz baravar chiqadi aka. Bitta narsa aka, ochiq oydin aytaman, moshinaga garantiya. Keyin aka, biz birovni firmasini yomonlamaymiz. Misol shu moshinadan ketadigan firmalar bor, aytishibdi. Iminoy sizni o'zingizga aytishibdi aka. Ochiq oydin aytaman u narsani. Biz birovni firmasini yomonlamaymiz, lekin o'zimizni komplektatsiyani biz 100% yuqoriligini isbotlab beramiz. Nima sababdan? Moshina olgan mijozlar bor, moshinani tushunadigan mijozlar bor. Bemalol solishtirib ko'rishlari mumkin. China Motors'ning o'zining komplektatsiyasi bor. Boshqa firmaning o'zining komplektatsiyasi bor. China Motors sifat uchun ishlaydi, son uchun emas. Aka, yana kesib tashlaman shu joyini. Avtomashinamni ichki salonlarni bir ko'rib o'tamiz, ha, aka? Mayli, mayli. Hozir aka, bitta yangilik bo'lyapti. Sentabrga o'yga keladigan partiyamizga yangiliklar bo'ladi. Va yangiliklar qo'shiladi. Chiqansan, erib bor buni. Hamma narsasi bor aka. Spalnichi bor. Spalnichi keng aka. Xolatda bu moshina ko'p yillar xizmat qiladi aka. Ko'p yillar xizmat qiladi. Xorazmga ketdi endi bu moshina. Hozir salon qismida aka o'zgarishlar bo'ladi. Telefon qilsalar, bafurcha o'zlariga tushuntiramiz. Nima o'zgarishlar bo'lishini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Bemalol aka, moshinani bir kuzovini sifatini ham bir ko'rsatib o'ting aka. Bunaqa sifatli kuzov faqat China Motors'da bo'ladi. Qolganlarga sholpillab qoladingiz. Shunday aka. Balonlarni ham ko'rsating aka. Balonni zo'ri ham China Motors'da bo'ladi aka. Hozir yana shu negativ ishlayozadi, China Motors'ni chamaqtasin. Ha, ha. Bo'ladi, bo'ladi. Aga, strumingalarni ko'rsatma, dizayn strumingka, ramani strumingkasi. Xo'sh, podravnikni ko'rsating aka, zaklyopkaga olingan podravniklarni ko'rsating. Podravniklar zaklyopkaga olingan, bular bemalol ko'rsating aka. I yana rama bilan nimani ushlash uchun nimalari ham, goldinglari ham sifatli qo'yilgan aka. Polimiz ham boshqacha bizning aka, polni ham bitta ko'rsatib o'ting. Hozir. Aka, bitta narsani aytib keting ha. Resorni 40 tonnaga moslanganini ham bitta aytib keting. 40 tonnaga moslangan? Ha, 40 tonnaga moslangan resorni. 40 tonnalik manni resorni bor. O'zi shakman man qo'shma korxona hisoblanadi. Shanxi man. Shanxayda ishlab chiqariladi. Man kompaniyasining komplektatsiyasi bor. Ramani ko'rib o'tadigan rama. Aka, o'zingiz ta'rif qilavering. Keling, beraman. Xo'sh, e'tibor beramiz ramaga. Mana.
Ramaz iki kavatlı. Şunday ya. Ken yana bitti üstün tomorumuz hem burada ki. Numara ruçkası boru. Boşka teknikalar ruçkası bile fark kıladı. Fauni ki boş kaça, bunu ki boş kaça. Buçuk günlüğü ya bu. Ha, bu sıfatlı yan kıyına gel. Buçuk günlüğü. Buçuk ya. Öş. Ötkür aka. Labay. Şimdi Şakmanak'da batafsıl malumot verdik. Telefon kısırlar, lakin hareket kısırlar, kimde kim şu moşinden oğluysun niyetleri böse, biz yıllarını düşündüremez. Aytganım da, bitti, hangi matizini pülü? Sıkıtka böyle yaptı, bir an vremini. Numaka ki zavut tomundan bize belirgen sıkıtka. Keynaka, ana bir yer bizana sıkıladığımız, hangi sıkıladığımız? Ama, tüyülgen moşinalarını görsatıp ödün. Bize de yine yangilikler var, yakın kullarda yangilikler an böyle de. Tigaj masalası böyle. Sol şakmalarımız, faularımız bu işe yangilikler böyle de. Şu Beg Buhoro'nu, China Motors kampanyasını YouTube kanalını kutatıp borsalar yangiliklerini kutu olasın, tabi boramız bırakalım. Nasıl kutu olasın? Bir, ne var, görsetemez mi? Bazen bir... Benim alol bazen görsetip ötün eka. Yani boşka moşnelerim bu, çakman, saması var. Refrigerator bor, tentofka bor eka. Tentofka, saması var, ön tönelikler bor, hovaladan. Tigaj bor, X 3000 liradan çakmanla. Şunu bir bufferca tölük malumatını verip ötemiz. Keyin aka bir faul olarak da malumat veraylik. Faullarımız hem kırıp kele yaptı. Bemal Allah'a çıksınlar. Hazır faul gem sentyabr oyga keladigan partiyaga sikkalarimiz bor. Ja şakmançalik bo'lmasa ham lekin normallik bor. Sikki qilib beramiz uni. Mana aziz obrachlar mana. Skladdagi bor mashinalarni sizlarga bir ko'rsatib ketaman. Avtomashinalarimiz istalgan turdagi ham bor. Mana bu aytib o'tilgan Hova, Samosval, o'yinchilik avtomashinalarimiz 4 tonagina qolgan. Shuni ulgursangiz, ulgurasizlar, xarid qilishlaringiz mumkin. Mashinani video davomida, videoni boshiga e'tibor bergan bo'lsangizlar, ma'lumotini berib o'tdik. Avtomashinamizni yoqilg'i salarkada 100% gazga o'rnatsa bo'ladi, gaz o'rnatsa 100% bo'ladi. Ehtiyot qismlari ham China Motors kompaniyasiga bor. Bemalol endi buzilmasini buzilgan paytga bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana bu chakman 53000 avtomashinasini 9 metrligi 270 ot kuchi. Mana shu mashina. Bunisi esa chakman X3000 tigaj. Zavodskoy gazlik bular. Tigachlar zavodskoy gazli gazdoblanchlar. Chakman ham, hova ham. Mana bu esa bortlik tentlik chakman yuk avtomashinam 18 tonnaligi, Euro 5 standarti bilan jihozlangan avtomashina. Bundan ham ko'pchilik xarid qilish xohlaydi, chunki bu ham qishloq sharoitiga, Buxoro sharoitiga juda kerakli yuk avtomashinasi. Keyingi avtomashinamiz bu Hova Sinoturk 10 tonnalik vodovod avtomashinamiz. Bundan ham bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib, bog'lanib, ma'lumot olishlaringiz mumkin. Mana shunaqangi mashinalar, hammasini yoqilg'isi aytib o'tganimizdek, salarkada, dizelda. Kranlari bor. Tortib ham oladi, suvni ham sepadi, dvorniki ham bor, yo'lni ham tozalaydi. Bemalol mashina ajoyib holatda. Xo'sh, mana bu chakman X3000 tigachimiz. Ha, bunisi esa Hova A7 tigach avtomashinamiz. Orqasi ikkita motorlik, zavodskoy gazlik. 8ta 150 litrlik gaz balon bilan jihozlangan azizlar. 420 ot kuchi. Yana bir yangi avtomashina keltirilgan chakman 18 tonnaligini
manipülatör yoklaştılar bana. Yok idi, yakın filtreden çakman manipülatör. Sonra bu manipülatörün lapası. Ayakları. Bana bir yerden boş karılar bana. Benimki iki tomondan boş karılsa kira. Uş, 270-33 çakman, 3000 manipülatör yük avtomaşinamız. Kim? İngisi bu, FAP yük avtomaşinamız. FAP yük avtomaşinamız, azıcıklar. Barca kurdaki avtomaşinamdan bu. Bu yerde bölmeden moçmayan, eğer telefon orkalı, zakaz orkalı getirip görüşleri mümkün akılarımız. Şu yön tamamında ya furgon, hafta furgonla var. Oldu bu arası lagak görsatılıyor tamam. Aziz arkadaşlar bana bu ise hava hafta maşinamızdan refrijeratör. Refrijeratör yokluğu sıstalar ki da hafta maşinamızda hava dinlikler var. İşleydi. Şu hava ön tönelik yük hafta maşinamız var. Bana şu refrijeratör. Bemal ol karı kılıçlar mümkün. Ekrandaki telefon numarıyla alakaya çıkan holda gelip bemal ol karı kılıçlar mümkün. Aptama için de indi. Yavuz nekünüge bemal ol işlerse böyle. Numarı ol koyulgen bir mücoz karı kıyan minmastan turup moşinanı barter kumokçu bögen yine boşka moşina çakman manınca zakat verilgen. Olduğun gibi de gayet betilgen adı. Aziz obunacılar, bana hazır bir yön tamamen kilo olduk. Bu yer geyim, barca turdaki tam bord. Simen tavuz değilsiniz mi? Çakman bordlu kentli değilsiniz mi? Vada oz değilsiniz mi? Öntemelik. Bana bunu hangi çakmanlı 49 metrelik yük avtomakinelerden değilsiniz mi? Hemen sizden bord. Hem malol telefon kılıçları mümkün. Yengil yük taşıyman. Gabarit katarov bo'lsin degan obunachilarimizga mana buni tavsiya qilib qolamiz. 900 metrligini avtomashina uzunligi jihatidan anchagina uzun 900 metr. Mana shu mana chakman yuk avtomashina mana. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganimiz 9 metrlik ham bor, 7.5 metrlik ham bor. 7.5 metrlik bilan 9 metrlik farqi mana bu shinasida bo'ladi. Bu ham 5 kamer prosta protektori karyerni. Mana bu, mana 7.5 metrlik mana protektori bu yumshoq balondan bu mashina bu nimaga? Yumshoqligi jihatidan mashinaning uzunligi 7.5 metr uchun moshinaga mana shundan qo'yilgan. Bu esa oldiroq qattiqroq, jostiqroq, lekin 20 tonna yukka moslashtirilgan bu shinalarimiz. China Motors kompaniyasidan sizlarga eksklyuziv video. 1, 2, 3, 3 ta, 4 ta 9 metrlik hozircha tayyor holatga turibdi. Sotuvga tayyor. Bemal ol görüşleriz mümkün. Kimga qanaqangi nima fikrlar bo'lsa, qiziqqan fikrlar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqishlariz mumkin. Keyingisi mana bu sementovoz tigach avtomashinamiz. Bu sementovoz. Sement shuna ortada. Endi kubasini bilmadim, kubasi necha kuba? Bular hammasi yangi avtomashinalar sizlar. Mana balonlarga e'tibor beramiz. Hammasi yangi ishlamagan O'zbekistonda umuman ishlamagan prototiplar va yuk mashinalar. Buni ham o'zini alohida motori bo'ladi. Motor bilan jihozlangan akkumulyator, radiator,
uyuş nasosunu işletiş için bana şu motordan koyduranladı. Aziz obunaşlar, şunun bilen hidrologumuzu yakınlayımız. Şimdi kanakan ki fikir ve mülah adala bize, fikirleriz bize, ben bir olmadan savunlarım bize. Ekrandaki telefonlarıyla galokaya çıkıp boğulanışlarımız mümkün. Şahit tübetkilerde dek Mahmut Akamız, çakman yük hafta maçınlarına. Yakışı bir matizde pulu, sıkıya böyle yaptı, arzon böyle yaptı. Bu yam, 1 Ağustos'tan son 20. Ağustos sanası geçer. Moşinala sonra çekilen benim alol. İşte alokaya çıkıp, eğer harit kim olsun bugün yükseklerimiz ise benim alol harit kimişlerimiz mümkün. Şunun bilen videolarımızı yakınlayınız. Görgen de.